Assalomu alaykum, hurmatli iste'molchilar. Bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi tomonidan joriy yilning o'tgan davri mobaynida reklama faoliyatini tartibga solish sohasida amalga oshirilgan asosiy ishlar haqida ma'lumot berib o'taman. Agentlik tomonidan barcha manbalar orqali joylashtirilgan reklamalarning qonunchilik talablariga mosligi yuzasidan doimiy o'rganish va kuzatuvlar amalga oshiriladi. Xususan joriy yilning o'tgan davri mobaynida 40 mingtadan ortiq o'rgan ishlar o'tkazilgan bo'lib, shundan 13 mingga yaqin holatda turli kamchiliklar aniqlangan va ularni tezkor bartaraf etish choralari ko'rildi. Xabaringiz bor, joriy yilning 9-sentyabr kuni yangi tahrirdagi reklama to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Qonunga bir qator yangi tushunchalar, normalar belgilangan va reklamaga qo'yilgan talablar kuchaytirildi. Xususan qonunda dori vositasi va biologik faol qo'shimchalar reklamasida taniqli shaxslar, tibbiyot xodimlari ishtirokidan foydalanish man etiladi. Shuningdek, dori vositasi noyob, eng samarali, eng xavfsiz deb taqdim etish mumkin emas. Agentlik tomonidan mazkur yo'nalishda o'rgangan reklamalarning 647-tasida kamchiliklar aniqlandi va ularning barchasi bartaraf etildi. Ma'lumki, bugungi kunda respublikamizda totalizator va bukmekerlik faoliyatini amalga oshirish va bunday xizmatlarning reklama qilish qonun bilan taqiqlanadi. Shu maqsadda o'tkazilgan o'rganishlarda 162 ta holatda bunday xizmatlar reklamasi aniqlangan va ularning barchasi bartaraf etildi. Shuningdek, 50-tadan ortiq totalizator va bukmekerlik reklamasini noqonuniy ravishda yurituvchi saytlarga kirish mutasaddi idoralar orqali cheklov qo'yildi va bu sohada bugungi kunga qadar ishlar davom etmoqda. Reklama to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonun bilan energetik ichimliklar reklamasiga doir qo'shimcha talablar o'rnatilgan bo'lib, endilikda tashqi reklama va axborot obyektlari orqali joylashtirishga yo'l qo'yilmaydi. Mazkur talablarga rioya etilishi yuzasidan birgina oktyabr va noyabr oylarida respublika bo'ylab o'tkazilgan 1520 ta monitoring tadbirlarning 472 tasida kamchiliklar aniqlangan va hammasi bartaraf etilgan. Yangi tahrirdagi qonunga bir qancha o'zgartirishlar kiritib, iste'molchi huquq va manfaatlari birlamchi o'rniga chiqarildi. Unda yangiliklardan biri endilikda O'zbekiston Respublikasi hududida reklama davlat tilida tarqatiladi va reklama mazmunining tarjimasi qo'shimcha ravishda boshqa tillarda takrorlanishi mumkin. Ammo yangi tahrirdagi qonun talablari reklama xarakteridagi ma'lumotlarni o'z ichiga olmagan, ya'ni peshlavha, peshtaxta ko'rsatkichlariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Hamda peshlavhalardagi yozuvlar tili va imloviy xatolar mazkur qonun bilan tartibga solinmaydi. Shunga qaramay, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi va hududiy tuzilmalari tomonidan hududlardagi tashqi axborot yozuvlarining davlat tilidagi qonunchilik talablariga mosligi yuzasidan tizimli ravishda o'rganishlar o'tkazilib kelinmoqda. Xususan 39215 ta obyektda o'tkazilgan shunday o'rganishlar davomida ularning 11500 tasida xato va kamchiliklar aniqlangan. Reklama to'g'risidagi qonunga muvofiq tegishli mukofot fondi mavjud bo'lmagan holda rag'batlantiruvchi aksiyalarni tashkil etish va o'tkazish taqiqlanadi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligiga omadingizni bersin teleo'yinida yutgan, ammo qimmatbaho yutuqlarni olish imkoni bo'lmaganligi yuzasidan iste'molchilardan murojaatlar kelib tushmoqda. O'tkazilgan o'rganishlar ishtirokchilarining umumiy yutuqlari 2 milliard so'mni tashkil etganini ko'rsatdi. Mazkur teleo'yin bo'yicha muammolar ham ijtimoiy tarmoqda keskin muhokamaga sabab bo'lgan. Ta'kidlash joizki, iste'molchilarga va'da qilingan jami 2 milliard so'mli yutuqlar o'z vaqtida topshirilmaganligi holati bo'yicha to'plangan hujjatlar huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdim etilgan. Hurmatli iste'molchilar, bugungi brifing orqali sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. E'tibor uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.